Har yili 14 fevral kuni insoniyat tarixida o'chmas iz qoldirgan buyuk shoir, qomusiy olim, davlat arbobi, mohir sarkarda sifatida butun jahonga ma'lum va mashhur Zahiriddin Muhammad Boburning tavallud kuni keng nishonlanadi. Buyuk simo haqida muhim ma'lumotlar va ijod namunalari sana munosabati bilan tashkil etilgan turli tadbir va anjumanlarda tilga olinadi. Muxbirlarimiz mavzuni davom ettiradi. Yus o Zahiriddin Muhammad Babur, Yus o Zahiriddin Muhammad Babur, Saristay Aishdin Pongulni Zinhor, Yus o Zahiriddin Muhammad Babur, Kakta Ahmed, Salam Aleyküm. O'zbek tilida ruboiy aytayotgan mana bu yoshlar Hindistondan mamlakatimizga o'qish uchun kelgan talabalardir. Millat faxri, ikki xalqning buyuk bobokaloni Zahiriddin Muhammad Babur tavalludining 541 yilligi xorijlik yoshlarni ham befarq qoldirmadi. Zahiriddin Muhammad Bobur bobomiz nafaqat shoh va shoir, balki adib, tilshunos hamdir. Ularning ijod yo'lini o'rganmoqqa kirishgan odam bora-bora ko'proq bilgisi, asarlarni yanada chuqurroq o'zlashtirgisi keladi. Shoh va sarkarda bobomizning g'azallari va ruboiylarida o'zgacha bir mavzular bor. Ular chin ko'ngildan haqiqiy nola bilan yozilgan. Ehtimol shu sabab uning asarlari yurak-yuragimizgacha yetib borar. Biz yoshlar bu tadbirda nafaqat o'zbek yoshlari, balki hindistonlik do'stlarimiz bilan birgalikda sahna chiqishlarini amalga oshirmoqdamiz. Bunga sabab Zahiriddin Muhammad Bobur bobomiz nafaqat biz uchun, balki hindistonlik do'stlarimiz uchun ham ulug' simo ko'rinishida namoyon bo'lganligini anglatadi deb aytsak adashmagan bo'lamiz. Tashkil etilgan tadbirda Hindistonning O'zbekistondagi elchisi, shuningdek O'zbekiston stomatologiya institutining ustoz va talabalari ishtirok etishdi. Har bir nutq so'zlagan mas'ullar o'zbek va hind xalqlari tarixida muhim o'rin egallagan Boburiylar sulolasi tarixini o'rganish, azaliy do'stlik aloqalarini mustahkamlash kabi mavzularda so'z yuritishdi. Sudyana Sobirova, Mirsayid Umarov, Abdulaziz Abdusamatov, Hudud informatsion dasturi uchun.